18 dollardan, ikki kishiligi 28 dollardan kunligi. Endi u qancha tursangiz, shuncha hisoblanaveradi. Bir xona, ikki xonalikka to'rt kishi bemalol joylashib, besh kishi bemalol joylashib, bemalol yashaydi. Баня lari alohida, tualetlari 28 dollardan. Oziq ovqatga endi o'rtacha bir oyga shu ko'proq xarajat. Operatsiya pul mablag'lariga, to'g'risida, man aralashganim yo'q. Ukam bilan kelinimiz ikkovlari hal qilishyapti. To'g'rirog'i, buni, nima deydi, ortiqcha deb bildim o'zimga, shuning uchun ularga tashlab qo'ydim, o'zlari hal qilishyapti. Kami 30 000 ketadida. Men bir 4 kun yotib qoldim, isitmam chiqib qolib. U tepada, ikkinchi etajda qimmatroq ekan, 1000 dollar ekan agar yotib qolsa bir kunga. Agar ikkinchi anavida yotsa, palatada, pastda 400 dollar, 500 dollar bilan anaqa qilsa bo'ladi ekan. Bir kun tepada yotdim, keyin bu yoqda yotdim, 2400 dollar u yerda to'ladim. Yana bir kun yotdim, 800 dollar to'ladim. Agar ko'proq mazzasi bo'lmasa, 30 000dan ham ko'p ketadi. Гостиница shu 19 dollar. Bizlar ikki xonali oldik, 30 dollar. Operatsiyadan tashqari 500 dollar ketdi. Dorilar qolmay qolar ekan, dori olar ekansiz, pastga tushib. Masalan, bir oy, bir oy, bir oy, bir oy, 3 oy, bir oy, 6 oy ichish kerak ekan. Bir oylik dorilar tugab bo'lgan paytda sotib olasiz. Shuni 500 dollar ketar ekan. Mehmonxonaga 10 kunga 180 dollar pul to'ladi. Ovqatlanishga undan ketsa, bir o'zingiz ehtiyojingizga qarab ishlatishingizga bog'liq birinchi o'rinda. Ikkinchi o'rinda ketsa, 500 dollar ketadida. Undan ko'p ketmaydi. Yaxshi.